keçelerim, topalancılarım, eşikini açık olayım. Onengiz geldi, sizlerge süt alıp geldi. Tezroq açık olayım. Endi yana o'ynayveringlar. Men o'rmonga ketdim. Voy, onamiz keldi. Taqillatishlari kerak. Ulaqçalarım, topalancılarım, eşikini tezroq açın. Onengiz geldi sizge, süt alıp geldi. Onengiz geldi sizge, süt alıp geldi. Yok, bu onamızın avazı emas. O koşuğunu başkaca aytadı. Ona canımızın avazı anca ingiçke. Seni avazını darrov tanıdık. Qizilishdan mana senga yangi tumshuq. Qani bir taqillatib ko'rchim. Rahmat, rahmat, ayiq polvon aka. Sog' bo'ling. Salom, Bo'rivoy. Nega meni yo'qlab kelding? Tishing o'tmaslashib qoldimmi? Yo'q, ayiqvoy aka, ovozim yo'qolma qo'pol. Shuning uchun ham ovozim juda qo'rqinchli. Bolalarni bekorga qo'rqitib yuraman. Menga bir yaxshilik qil, ovozimni ingichka qilib qo'y. Bolalar qo'rqayotgan bo'lsa mayli. Iltimosingni bajaraman. Ana tayyor bo'ldi. Rahmat, ayruvay aka. Yaxshiligingizga qaytaring. Kulaqchalarim, topalanchilarim, eshikni tezroq oching. Onangiz keldi sizga, sut olib keldi. Onangiz keldi sizga, sut olib keldi. Bo'ri kulbamiz yoniga kelib, boshqacha ovoz bilan eshikni ochinglar desa, aslo ocha ko'rmanglar bolajonlarim, xo'pmi? Hech qachon. Yo'q, hech kimga eshik ochmaymiz oyjon. Kim u? Uloqchalarim, topalanchilarim, eshikni tezroq oching. Onangiz keldi sizga, sut olib keldi. Onangiz keldi sizga, sut olib keldi. Thank you.
nega yig'layapsiz, echki xola? Yig'lamay bo'larkanmi? Bo'ri uloqchalarimni olib ketibdi. Endi ularni qayerdan topaman? Buni yaxshisi Qizilishtondan so'rang. U hamma narsani biladi. Ha? Mana shu yo'ldan yursang, bo'rini uyga olib chiqadi. Bolalaring o'sha yerda. Nima gap, uzun quloqlar? Bora, yana birontasini xafa qildimi? U ovozini ingichkalashtirib, uloqchalarni olib ketib qoldi. Voy, qaroqchi. Hozir ko'rsatib qo'yaman unga ingichka ovozni. Nimaga keldilaring? Biz sendan qo'rqmaymiz. Bu yerga ayiq polvon kelyapti. U seni ta'ziringni berib qo'yadi. Ushla uni. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti.